mavzuga kirishni cho'zib o'tirmaymiz. Turfa olam hozirgi videoroligida olam va odamga tegishli bo'lgan 10 ta bir-biridan qiziq faktlarni ko'rsatishga harakat qiladi. Har yili jahonning turli mamlakatlaridagi qurilishda shunchalik ko'p beton ishlatiladiki, bu sayyoramizdagi bir kishi boshiga 1 tonnadan to'g'ri keladi. Bu degani har bir yerdagi odam yiliga 1 tonna beton quyadi. Amerika Qo'shma Shtatlari aholisi aniqrog'i amerikaliklar eng tejamkor odamlar sanaladi. Albatta teskarisi, har kuni bir amerikalik 6 metrdan ziyod hojatxona qog'ozi ishlatar ekan. Bu ma'lumotni yozgan odam yig'ib chiqib hisoblagan bo'lsa kerak. Yerga quyosh tomonidan yuboriladigan nur 4 milliard milliard lampaning nuriga teng hisoblanar ekan. Bu sonni sizga shunday tushuntiramiz. 4 dan keyin yana 18 ta 0 yoziladi. Shu kungacha yer yuzida iqlimning isib ketishi oxirgi 20 yillikda sodir bo'ldi. Bu ham bo'lsa har 2 yildan 1 yilda yer sayyorasidagi iqlim keskin isib boryapti. Olimlarning so'nggi tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, atmosferadagi ozon qatlamining 1% ning kamayishi sayyoramizdagi odamlar orasida 6% teri saratoni kasalligini ko'payishiga olib kelar ekan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra 30 qavatli binodagi lift 1 yilda ekvatorning yarmiga teng masofadagi yo'lni bosib o'tar ekan. 1857-yilda yevropalik shifokorlar og'izning yomon hidlanishi bilan murojaat qilgan bemorlarga e'tibor bering, chekishni maslahat berishgan. Anjelina Jolining chap yelkasidagi tatuirovkada uning farzandlari tug'ilgan joyini geografik koordinatasi aks ettirilgan. Insonning o'rta barmog'idagi tirnog'i boshqa barmoqlarinikiga qaraganda tezroq o'sadi. Buni sinab ko'rishingiz mumkin. 100 ming AQSh dollari qiymatidagi yagona pul mavjudligini oldingi videoroliklarimizdan birida aytgandik. Xuddi o'sha 100 ming dollarlik valyutani 1 dollarlik valyutaga almashtirishni bankdan so'rasangiz, sizga roppa-rosa 1 tonna og'irligidagi pulni olib chiqib berishadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangiliklar oldinda.